Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Buni navbatdagi кухня jihozimizni topshirdik. Lag'monga, xudo xohlasa, laminatda bo'ldi, российский. 7 metr joyga tayyorlab berdik, 7 metr. Tepalari обманка bo'ldi, eshik qo'ydirishmadi. Faqat eshik fason qilib qo'yib qo'ydik. Общий uzunligi 7 metr. Мойка lari o'sha смеситель lar, tagi led panel yopishtirganmiz. Сушилка lari. Насос mexanizm. Tortmalari ham vakuum. Bular ham shunaqa vakuum hammasi. Eshiklarimiz ham vakuum. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar.